Assalomu alaykum qadirdonlar. Assalomu alaykum san'at shinavandalari, doirachilik ko'larimiz, ustozlar, qarindoshlarimiz, o'rtoqlarimiz, kursdoshlar, jamiki butun dunyodagi hamma tanish bilishlarimiz sizlar bilan onlayn orqali ko'rishib turganimdan juda xursandman. Sizlar zerikib qolmanglar, men yonlarimga mana shogirdlarimni, jiyanlarni olib keldim, chiroyli ko'rsatuv bo'lsin deb. Ana chap qo'limda mana Umidjon Eshonxo'jayev. Assalomu alaykum. Xonanda va xonanda. Rahmat, rahmat. O'ng qo'limda Sherzodjon shogirdim. Eng kenja shogirdim shu bo'ladi. Keyin bu yoqda yana hozir kamerada o'tiribdilar hozir. Shokatjon uka, u ham shogirdim. Shu sizlarning savolingizga ukamiz qarab turadi, chunki buni hozir selfie qilib olmaymiz, chunki bu oldi kamera chiroyliroq chiqsin deb oldi kamera deyapmiz. Selfini ukamiz Shokatjon o'qib turib, savollaringizga mana yetib turadilar. Undan keyincha savollaringizga javob berib turamiz, xudo xohlasa. Bu yerda yana Ruslanjon ukamiz ham bor, hali oxiriroq ko'rsatamiz. Xo'p, birinchi shu savol javob qilmay qo'ya qolaylikda, keyin bir kishi chalaylikda, keyin sekin-sekin savol javobga o'tib hamkorlikda, birlikda mana shu karantin kunlarimizni eson-omon o'tkazib olaylik. Allohning mana shu sinovlarini eson-omon qutulib olaylik. Yaqin kunlarda hammasi yaxshi bo'lib ketadi, xudo xohlasa. Yo'llarimiz ochilib ketadi, ham kasallik Allohning o'zi shifo bersin. Mana shu kasallik yuqmasin hech kimga, butun dunyoda mana shu virus to'xtasin. Dunyoga to'y hashamli ko'payaversin, konsertli bo'laversin. Xudo xohlasa ko'chadagi chiqmay yo'llarimiz ham ochilib, mana ham eson-omon uyga yetib olaylik. Sog' bo'ling. Inshaalloh. Hozir ashuradan boshlayveramiz ustoz. Bunaqa repetitsiya qilmadimi biz? Endi kam ko'stiga Alloh o'zingizni uzr so'raymiz. Uzr so'raymiz o'zingizni. Hozir yetadigan ashulamiz ustozlarimiz ko'pchilik ijro etishgan Farg'ona tong otguncha degan ashulani ijro etib bermoqchimiz. Hazini domla so'zlari bilan. E'tiboringiz uchun rahmat. Rahmat. Thank you.
olsun. Sütü olamaz. Şirket can nimada bo'ldi bu holatda? 74 ta odam mana ko'pchilik salom yo'llashyapti hammaga. Dushot Yo'ldoshev, Abdullayev Mirvali, Buxorochi ham bo'lsa, iloji bo'lsa, yashang Xofiz. O'rtada sal internetda anaqasi susayib qolganligi uchun yaxshi ko'rinmay qoldi, lekin yaxshi bo'ldi. Bu yerda savollar ham bo'ldi. Usta teskari yo'nalish bo'yicha ham bir tushuntirib o'ting degan savollar ham bo'ldi. Juda ham ko'pchilik Tojikistondan, Buxoro, Navoiy, Samarqand juda ko'pchilik salom yo'llashyapti. Usta gap yo, umringiz uzoq bo'lsin, yashang. Assalomu alaykum Qosimov Dilmurod, Sherzod Yo'ldoshev prodyuserlari. Odil aka mana yashang, rahmat mazaqillik. Hammangizga rahmat, ko'rib turganingizga salom yo'llaganingizga, hamma doirachilarga tanishimizga kattakon rahmat. Unchalik vaqtinglarni ayamay bizani ko'rib turibsizlar. Hali teskari yo'l dedingmi, nima bo'ldi? Aka, savol bor mana Hojaka 001. Aka, savol bor, teskari yo'l gapirib o'ting. Sizdan keyin kim zo'r davom ettiryapti? Ha, beruvchi. Darik. Teskari yo'l deb. Shu mana senga o'zi bir ma'lumot kirgizib o'tsam yaxshi bo'ladi. O'zi ko'pchilik teskari yo'l, yovvoyi yo'l deydi-ku. Bu o'zi teskari yo'l emas bu. Yovvoyi ham yo'l emas. Bu murakkab yo'l hisoblanadi. Shu murakkabligi shu o'zi birinchi o'sha ustozim Komilovlardan, ustozlardan, keyin To'chigi Inomovlardan usullarni o'rganganmiz. Hammangiz bilasizlar, darsliklar bor, qo'shqarslar bor. Anjapulga Sarvoz, Qo'qonchi deganlar usullarni o'rganganmiz, to'g'rimi? Keyin bu usullarga keyinchalik qochirim paydo bo'lgan. Shu oddiy yo'nalishda qochirim paydo bo'lgan. Masalan, birinchi qochirimlar masalan. Keyin aksent bo'lgan. Televideniyaga chiqib, shu festivallarga mana shu qochirim yo'nalishni rivojlantirishgan. Mana hozir chalib o'tgan qochirim yo'nalishlari. Bular shu boshlang'ich shu qochirim yo'nalishlari. Undan keyin yana boshqa ustozlar chiqib, mana meni ustozim, oxirgi ustozim, Alloh rahmat qilsin, Ma'muraka Vahobov. Mana bu inson shu haliga aytayotgan sizlarni teskari yo'l, yovvoyi yo'l deysizlar. Şu murakkablaştırılgan bu. Şu mesela notan tushunadigan odamlar bo'lsa, şu bilsa bo'ladi, şu raz i, dva i, raz i, dva i, bir, ikki, bir, ikki. Haliga chalganim mashinga tushadi mesela. Taka-taka-taka-taka-taka-taka-taka. Yo tezroq bo'lsa, taka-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 
için doğru yönelik, doğru kaçırım. Kim payda bugün için mürekkep yönelik. Şu memleki o hap esas istediği de mürekkep yönelik, ruvacılandırgeli. Kim ben şu yönelikçi yine, yine de kopya ettirip, yine icat kılıp, şu yönelikçi yine tergibat kıldım. Yine bitti dersen eğitim o tüketemez. Şu memlekemden ki yine bir ustazımız var, Tacikistanlı. Bunu kop adam, Kupra dairecilerimizi tanıydı ama yaşı anlatılınca tanımaz gerek. Saptarık'ı fazla Tacikistan'da. Ulanıyam yolları şu mürekkep yol. Şimdi bir anı tezgahı demeyeyim bize şimdi. Mürekkep. Yol yenmez mürekkep yol. Çünkü ula şu memlekem, şu saptarık'ım gülü. Ki hali vırsı yakında ötüp ettiler. Ofranlıkı. Ula diyen bariydi bu nasıl? Üçüyle de mürekkep yolların içine fayda oluyor. Şu mesela, işte res, dva, ras, iki den, orası ge, ras i, dva i, ras has i, i diye neresel var mı? Ras ha has i hi,
xassi uradigan joyi bor, iisiga uradigan joyi bor. Keyin aksentlar chiqqan. Keyin buni sekin-sekin men murakkablashtirib, o'sha rahasi iini yana o'rtalari bor, masalan, 16 ta notalari bor, 32 ta notalari bor. Hammasini murakkablashtirib shu yovoyi deyilyapti, teskari ekanda, o'sha chalib bo'lmaydi bu narsani, tushun bo'lmayapti bu narsani deb ko'pchilik mana shunaqa fikrda yuribdi. Buni hammasini tushunsa bo'ladi, hammasini notaga tushirsa ham bo'ladi, notaga tushirib qo'yamiz, mana xudo xohlasa yaqinda orada yana kitob yozilyapti, mana mana shu teskari aytayotganinglar, shu murakkab yo'nalishda kitob chiqadi, xudo xohlasa. Yana bir narsani aytaman, hozir mana shu murakkab yo'nalishda, masalan, dunyoni kezib yurgan bo'lsam, xudoga shukr, qancha-qancha shunaqa zo'r-zo'r musiqachilar, masalan, Javani Hidalgo, shu Zokir Husayn deysizmi, Terri Bozio, David Wakel, shu hamma musiqachilar tanilgan, Notiq Shirinov, mana keyin yana boshqa ustoz musiqachilar, shu Urmasbobchilar, shu Perkashin chaladiganchilar, hammasi mana shunaqa yo'lda chaladi. Murakkab yo'lda. Murakkab, teskari emas, yo'q emas. Murakkab yo'lda chalinadi. Xudoga shukr, mana shu yo'nalishni rivojlantirib, shu Amerikada shu o'zbekimiz san'atini shu oddiy yo'nalishdan boshlab, shu ustozlardan o'rgangan, to'chakamdan o'rgangan usullarni o'rganib, shu rezli, oddiy rezga o'tib turib, keyin murakkab yo'nalishda ijod qilganim uchun mana xudoga shukr, butun dunyo tanib kelyapti. Bütün dünya tanıyordu bu yolu. Kalıyorsa hazır hükümde yani Özbekistan'da bütün daire açıladı ismi. Tacikistan'da ismi. Hatta Orta Asya'da ismi daire açıladı. Yani Mersin yönelişte çalışıyordu, hareket kılışıyordu. Lakin toluk çalışma yaptı. Ben köpünce korup duramam videolarını. Çünkü toluk çalışıyor bunun hamasını İkiz çıkırı geçe halege rahatsız iyi geçe aken aksenti bu ama hamasını kopra münaka yolu düşünüş için kopra notan düşünüş gerek bunun için. Kopra notan düşünse şu anda tezire organ edin. Yani doğretçilerin masrafatı notan hem organ iş gerek. Bütün, çünkü bütün dünya nota münem işlenedi. Şu Western, şu Amerika ismi, Avrupa ismi. Mesela orkestr gibi var konuşuyoruz gördüğü. Halkı ansambliye var arası, yenge ansambliye, nota kop koyadı. Sulukhu ayam kere. Lekin notada ishlansa, haligi narsalarni murakkab yo'nalishlarni notada orqali tushuntirish osonroq, o'rganish osonroq. Shuning uchun xudo xohlasa mana yoshlar chalib yurishibdi, lekin bir xil yoshlar ham bor, shu yo'nalish chaladi-yu, lekin qayerdan keldi bu yo'nalish, kimdan olyapti, kimdan o'rganyapti, uni yetishmaydi. Nimaga men bilmayman shuni. Yetish kerak mana. Masalan, men aytayotganman, ustozim, mana ustoz Olim Komilovdan tortib to'chagingni olaman. Mana delmaga, dilmagalardan o'rganingan, Sattorga, o'shalardan kelib chiqib mana Ma'mureka va Vahobdan narsalarni o'rganib, qo'shimchalar ijod qilyapti. Mana hozirgi kunda mana maqtanish emas, mana shu yo'nalish, murakkab yo'nalishi butun O'rta Osiyodagi doirachilik chal yuribdi. Lekin haligi gapimda shu gapirish kerak, chunki ustoz shogirdni nimaga chiqaradi masalan-da? Shu o'zimdan, shu shogirdim qolsin, keyinchalik mani nomimni yetsin, keyinchalik mani nomimga duolar qilsin, shu mana shu yo'nalish yo'qolib ketmasin, mana shu qochirimlar yo'qolib ketmasin, kim qochirmaydi bu, kim musulmaydi bu. O'shaning uchun shogird, ustoz shogird qilinadi. Bo'lmasa shuncha narsa o'rgatib yoki mayli men o'rganman, o'rgatmagan bo'lsam ham shu video orqali o'rganishyapti, shu zaps orqali o'rganishyapti, lekin shu narsani aytib o'tish kerak. Shunaqa deb bilaman men. Mana hozir shu dunyoda yuribmiz, men Zokir Husayn bilan juda ko'p ishladim men. Zokir Husayndan juda ko'p narsa o'rgandim. Chunki ularning chalishi haqiqiy murakkab narsa. Mana o'shalardan o'rganib, mana o'shalarni doiraga solib, mana hozir umid bilan ashularni ichida eshitgan bo'lsanglar, hamma sano ketyapti, 7-8 ketyapti, 9-8 ketyapti, 11 ketyapti, 5-4 ketyapti. O'sha mashin pichi, hammasi kirib ketyapti. Bularni hammasini notaga tushirsa bo'ladi. Hech qanaqa yovoyi joyi ham yo'q, mana teskari joyi ham yo'q.
Agar savolingizga javobimni to'g'ri qabul qilmasangiz, rahmat. Abbos aka, juda ham ko'pchilik joylardan sizga salom yo'llashyapti. Istanbuldan salom. Buxorocha bo'lsin, yashang Hofiz, Umidjon yashang. Biz uzr so'raymiz, hammalarni yozganinglarni asosiy tegishli bo'lgan savollarni berishga harakat qilamiz. Bu sizni gapirib o'tganingizdan keyin Abbos aka yana savollar tug'ilgan, jumladan sizdan keyin kim davom ettiradi va siz o'zingizdan keyin Qashqadaryodan, Marg'ilondan shogirdlaringiz, Qashqadaryodan salom. Savol iboratki, siz hozirgi kunda kimni ijodini doirachilardan mazza qilib eshitasiz? Hozirgi kunlarda ijod qilayotgan shogirdlarimizni endi g'oyibona shogirdlarimiz desa ham bo'ladi. O'zimiz shogirdlar ham bor, mana bu Dolbushkur va Sherzodjon ham yomon emas. Ilhomjon bor bu yerda, Shokatjon, Ro'shanjon, jiyanim Aslim Xo'ja, o'zimga tegishli bolalardan, mana shu o'zim maktabim bolalaridan. Ular qaytadan o'sha mana shu murakkab yo'lni tezroq ko'proq eshitib, ko'proq tushunadigan bolalarni birinchi etib o'tyapman-da, chunki menga kelganda shu qatnashgan qolaversa, o'sha mamlakatimga ham borishgan, men Amerikaga ketgandan keyin mana yosh bo'ldi. Mandan keyin Amerika mamlakatiga ham borishgan, chunki shu murakkab yo'lni har holda ancha bo'lsa ham tushunishadi. O'shanga yetayotgan shu murakkab yo'lni hozirgi kunda mana shu bolalar sekin-sekin targ'ibot qilishyapti. Kelgan yana boshqa shogirdlarimiz bor, g'oyibona shogird, bular shu videodan o'rganib, shu zapslardan, masalan, videodan o'rganayotgan shu uka xonimiz, masalan, Atxamli bor, masalan, Jizzaxda, Marg'ilonda Inomjon, Murodxon, yana boshqa shogirdlarimiz bor. Mana hozir Chinozli Dilshod yo'ldoshim, mana hozir kunda ancha qo'li chaqqon yuradigan ukalarimizdan. Mana mana shu bolalar hammasi shu video orqali, shu zapslar orqali o'rganishyapti. O'sha aytmoqchiman, chunki hollarimga ham yana maslahatim, shu sal tushunadigan joyini olib chalish kerak emas-da buni. Boshidan shu bu qochirim, bu yo'nalish murakkabligi shundaki shu boshi bor buni. Ana ashulaga o'xshaganda bu. Masalan, yoki gaplashayotganda, masalan, assalomu alaykum, yaxshimisiz, yaxshi yuribsizmi? Kecha yaxshi o'tiruvdik, masalan, qilib o'z hatto zinama kelib chiqadigan shu murakkabligi shunda. O'shaning uchun shu maslahatim shu video orqali, shu zaps orqali o'rganayotgan ko'xonlarimga shu iloji bo'lsa to'liqroq olishga harakat qilinglar. Chunki men eshitdim, zapslar shu sal tushunarli joyini olib olishyapti-da, o'shani chalishyapti. Shu uforiga ham, 6-8 ga ham, 4-4 ga ham, 7-8 kamdan ham chaldi. O'shanga ham xuddi o'sha narsani qaytaraman. Chunki 6-8 da o'zini qochirib bo'ladi. Bittasi salom ustoz Davron Mirza Abdullayev. Salom ustoz, qachon ixtisoslashtirilgan maktablarga darslik chiqarasiz? O'zi darslik kitob chiqarganman, bu Tayvanda chiqqan edi. Bu yoqqa ham kelgan, bir ikkita bunaqa katta partiyada kelmagan. Hozir ko'pincha shu Tayvan, Xitoydagi, keyin Yevropada, Amerika Qo'shma Shtatlarida shu kitoblarimdan foydalanishyapti, shu universitetlarda, kollejlarda. Xudo xolasa bo'tgan vaqtga targ'ibot qilamiz. Kitoblarimizni shu kitoblarda men yana bitta narsa aytmoqchiman, shu to'ychaga ilohimni eng kechki shogirdlari bo'ladimi, o'sha oxirgi shu o'tmaslaridan oldingi o'sha o'rgatgan narsalari, masalan, shu qo'shiq qarz deysizmi, shu sarvoz deysizmi, burilcha deysizmi, ancha ko'p
Qanaqa razmiyada jamoatdi. Hammasini notaga tushirdilar. Bu hamma narsa notaga tushirildi degan narsa, mana shu jamoatga narsa. Abbos aka, savollar juda ham ko'p. Bizi keling chiroyli bo'lish maqsadida yana bir siz ijroingizda doira sadolarini eshitsak va undan keyin qolgan savollarni yana davom ettiramiz. Yaxshi fikr. Biz unda hozir o'zim jon chaqirsakda Sizlar hozir davom qilasiz. 7-8 yo'nalishda hozir bir chalamiz, keyin 9-8 chalamiz. Chunki O'zbekistonda, Tojikistonda ko'pincha, Tojikistonda emas, O'zbekistonda ayniqsa tor-tor, o'sha disko usullar, ufor usullar juda ko'p ishlatilmoqda. Ular ishlatilganiga ham xursandman, lekin unaqa usullardan ozgina qochib, mana bu murakkab yo'nalishga o'tishni xohlardim, chunki bu usullar 7-8, 9-8 lar butun dunyoda, Yevropada, turk xalqida, Amerikada juda ko'p ishlatilgan. Masalan, Navoiyda shu gastrol o'qsa, mana Xudoga shukr, doira ancha butun dunyoga tanilyapti. Qo'limdan kelgancha tanitayapman. Xudo xohlasa, mani vaqtim bo'lmay qolgan ekan sizlarda, sizlarni chaqirishadi, o'zim taklif qilaman. O'sha paytlarda o'sha gruppalar bilan bemalol 7-8 deysizmi, 9-8 deysizmi, 10-4 deysizmi, 11 deysizmi. One, two, three, one, two, one, two, one, three, one, two, one, two. Üç bine tör getirdi, ağız bana. Shuladan ozgina-ozgina chalib o'taman.